Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar. Men ismim Bobur Musodiqov, Arifim kompaniyasida men staj menejerman. Keling, sizlarga kompaniyada daromad qilish va qancha qilish hozir tushuntirib beraman. Undan tashqari sayohat qilish, qatga borish yo'l rejasini tushuntirib beraman. Undan tashqari siz daromadlaringizni qanaqa nazorat qilishingizni tushuntirib beraman. Itak, bizning komandamizga qo'shilsangiz, biz sizga quyidagi taklifni bermoqchimiz. Mana bu agar siz bo'lsangiz, biz sizni foizga chiqarish uchun komanda qurib beramiz. Bu birinchi vetka. I siz o'zingizni daromadingizni olishingiz uchun minimal qiladigan ishingiz bu ikkinchi vetkangizni rivojlantirishingiz kerak. Bu degani ikki qo'l sistema. To есть bitta vetkani biz qilib beramiz, ikkinchi vetkani siz o'zingiz qarindoshlaringiz, zulfatlaringiz, qo'shnilaringiz va onlayn topgan, offlayn topgan odamlaringiz rekordlaringizni yozdiramiz. Agar tasavvur qilamiz, 22% ga chiqaradigan bo'lsak sizni, siz hozir keyingi nimalarimizni tushuntirib beramiz, qanaqa daromad chiqasiz. Birinchi vetkada biz sizga maksimal darajada yordam beramiz, odamlarni ketma-ketlikda qurib beramiz. Ketma-ketlikda yozib beramiz. İkinci vetkani esa siz o'zingiz taklif qilib, o'zingiz qilasiz. O'shanda siz 22% chiqasiz. Endi qarang, 8 ta katalog ichida bu degani deyarli yarim yillik ichida siz agar xohlasangiz 67 million, deyarli 68 million qo'lga kiritishingiz mumkin. Bundan tashqari Dubay amirligiga 5 kun, ya'ni daj 1 haftaga dam olishga borib kelishingiz mumkin. Mana shu narsani qo'lga kiritmoqchimisiz? Taqda dash eshitamiz. Agar siz 22% emas, no 8 katalog ichida, ya'ni 6 oy ichida mana shu vetka orqali o'sib ikkita odamni ajratadigan bo'lsangiz, tasavvur qilamiz, siz o'stingiz. I mana siz zaltoy direktor bo'ldingiz. Zaltoy qilamiz, zaltoy direktor. Birinchi vetkangiz biz o'stirib berdik, 22%ga ko'tarildi. Ikkinchi vetkangiz siz o'zingiz o'stirdingiz, 22%ga chiqdi. 22%ga chiqib ajratdi. Mana ikkita direktoringiz. Bulardan siz i direktorski bonus olasiz, i personal kesdan olasiz, shaxsiy guruh bonus, i undan tashqari zaltoy bonusga ega bo'lasiz. No endi qarang. Agar siz mana shu holatni 8 marta tasdiqlasangiz, ikkita vetkangizni 2 marta tasdiqlasangiz, kompaniya sizga mana bunday ajoyib tarzda sizni mukofotlaydi. Siz direktor yopganingiz uchun kompaniya bu yil o'zi 10 million direktor yopganingiz uchun, bu yil noyob yil 2022 yilda siz 15 million qo'lga kiritishingiz mumkin. Itak, direktor yopganingiz uchun 15 million olasiz. Bu bir martalik mukofot puli. Bir martalik mukofot puli. Keyin siz starshiy direktor uchun 22,5 million olasiz. O'zi aslida 15 million, no uni ya'ni 50% ni qo'shadigan bo'lsak 22,5 million. Qilamiz 22,5 million. I agar zaltoy direktor yopadigan bo'lsangiz, siz 30 millionni qo'lga kiritasiz. O'zi aslida 20 million, no bu yillik kompaniya 150% mukofot pulini berayotgan uchun siz 30 million olasiz. 30 millionga 22,5 millionga 15 millionni agar qo'shadigan bo'lsangiz, sizda 67 million 500 ming so'm siz faqat premiyani qo'lga kiritasiz. Undan tashqari siz 8-katalogacha agar Dubay sayohatiga bormasangiz, 8-katalogacha zaltoy direktor bo'lganingiz uchun kompaniya bir haftaga sizni Dubay amirligiga dam olishga yuboradi. Qarang, yarim yil ichida, misol uchun yanvarda yozilgan bo'lsangiz, 8-katalogacha siz 67,5 million faqat mukofot pulini qo'lga kiritdingiz. Bu taxminan shu plus minus deb 5 milliondan siz har katalog 21 kun ichida 5 milliondan 8 marta yana qo'lga kiritishingiz mumkin. Bundan tashqari Dubay. To есть agar buni hammasini qo'shadigan bo'lsak, bo'ldi. Sizni plus minus 5 millionni agar 8 ga ko'paytirsak, bu sizni 40 million daromadingiz. Bu guruh bonus 67 million 500 bu sizni sizga premiyalaringiz i plus Dubay. Tasavvur qiling, почти siz 107 million 500 pul oldingiz i Dubayga bordingiz. 6 oy ichida uyda o'tirib komandangizni rivojlantirdingiz. Do'stlar, hurmatli hamkorlar, kimga mana shu narsa qiziq bo'lsa, kompaniyaga qo'shilinglar va biz sizga bu narsani ikki qo'l sistemani o'rgatib, Dubayga ham jo'natamiz va albatta sizga mana shu 100 million pulni 6 oyda qilib beramiz. Hammaga omad.